السلام عليكم دوستلار، سلام نهار دومي دقيقة و بوجين جي سلا نبات تي فيديو من كل تريان مغاية تخور سامي كافيات اللي بمس كو تارش كبادا بيرم سلا دان بوسه بيتن ارسي التماس هار دومي دك لايك بوسه ابونا تجمع سنة وزبو سلا بغاية تخور سامو لاردم و باب جير لو چانه توت مخشيدم تسكار شانش لخم ده ارزان يوسي لكيري بوسه بهم مولا ايخ يوسي گه مراجد قلشي لهم ممكن اگه بزن هاريت قسي له البته تخور سامو بقال اردیک دو گه بچوز بمنده ویدیو لکورش که کت دیگنده Qanday qilib biznes yuritishni agarda bizani kursini sotib olsangiz qanday qilib biznes yuritishni hammasini o'rgatamiz. Albatta bizani o'quvchilarimizni 90% oyiga 3000 4000 dollar topyapti. Uyda non yo'qmi? Albatta, albatta, nasiyaga ham bor kurslarimiz. Agar biz bilan birga rivojlanishni xohlasangiz kursimizni sotib oling. Xo'p, rahmat. De prikol, prikol bilan. Oltinim qani? Tipa oltinamizni kimasa. Tushundilar, nima prikolda? Yaxshi, yaxshi. Voy. Nima qanaqa bizni GM mashinalar shunaqa ovoz chiqaradi bor mana Gentrax deganda bu ovozdan bir o'zini Ferrari yoki bir Lamborghini deb o'ylab yuribdi. Vaaa deb baqiradi shunaqa, no ketishim dedim de. Lekin zo'r mashina maza qil minganman. Chotki yoqadi menga hali. Video zo'r. Olim kola bilan qilgan ishi biz pul bilan ham qila olmadik. Astag'firulloh. Astag'firulloh. Choy takoy. Vay, odamlar qattiqroq gaplar keladi. Tushunmayman bori. Qolan gelsin Spider-Man. Assalomu alaykum. Alaykum salom. Qolan gelsin. Halol Spider-Man da bu. Üstüge turmaktı. Spider-Man. Yayı tohta atırdı. Mümkün bense. There's always Hamas to you. O'ylaymanki bu akani qizib tanishib prikol qilib bunaqa qilib akamiz yasamaganlar. To'g'ri, o'zimda ham soqol chiqmaydi. Bor shunaqa genlar, что soqol chiqmaydi. Chiqadi, uni battada qolib ketadi bag'ida. Ну, алло. Bu bor narsa, buni institutda manimcha maktablarda ham o'qib qoladi. Masalan o'qituvchi jon berib tushuntiryaptida, qolgan hammaga farqi yo'q, kimdir u qilyapti anaqa, просто qarab turibsiz, ko'zingiz bilan ko'z tushib qoladi o'qituvchiga. Ha, mana shu eshitayotgandan keyin до конца gapiradida sizga bori, keyin ha ha deb turasizda, bo'lgan anaqa qilib. To'g'rimi, rizami riza, ну miya dum anaqa maymun boru naqib turadi, ta ta qaytib antoshga shu naqib turadi, hech nima tushunmaysiz. No da da da, ha ha, to'g'ri turiladi. Voy, hozir qaranglar, boshida shuk-shuk qilib ana bola bunday qildiyu, shuni hozir endi qaytadan replay qilib ko'rsatib beryapmiz. Bunday qilganda ichida limonmi laymmi shuni kesib, voy, bolani urib, keyin hozir ani mechcham tiqib qo'ysalar kerak. Yaxshi, zo'r, to'g'ri tushunibman sizni. Faqat ana bola ham sekin qilib berganda sal o'xshardi. O'xshardi, masal, pravda podobniyroq bo'lardi.
bu ashina vashe boshqa bo'lsa kerak ya, bolalar buni bolalarcha, hatto qizlar ham tushunsa kerak. Masalan chopildilar deganda, bu shunday bolta bilan shunday oyog'idan chopildi, u juda bir odam o'zini uniji bir boshqacha his qilsa kerak. Astag'firulloh, bunaqa bo'lishini xohlamayman. G'alati tuyg'u bo'lsa kerak, bir og'iz aytib qo'ymasdan yaqin o'rtoqlar o'tiraversin. Qibray qaysi viloyatda bo'lishini ahamiyati yo'q. Ayni damda eng ahamiyatlisi u meni qo'limda. Haram, haram, haram. Мы против, biz qarshimiz bu narsalarga, to'g'rimi? Endi men qarshiman, kimdirlar qarshi emas turi. ਹੱਕ ਦੀ ਦਿਖਾਉਣ ਦੀਆਂ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਰੁਕਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਜੀਣ ਦੀਆਂ ਦਿੰਦੇ ਸਾਲੀ ਜਾਨ ਲੈ ਲਈ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵੀ ਡੱਕਦੇ ਆ ਡੱਕਦੇ ਥੋੜੀਆਂ ਪਤਲੋ ਆ ਕਾਂਸਲ ਉਨਸੇ ਫੋਰਮ ਯਾ ਤੁਜਮੇ ਅਨੇ ਸਾਰਤਰ ਹੋਜਦਮ ਦੇ ਬਰ ਨਿਮਾ ਨੇ ਸੇਪਾ ਦੇ ਮਨੇ ਖਲਮ ਆ ਕੇ ਪਸੇ ਫੋਰਮ ਉਨੇ ਸੀ ਟੱਕਦੇ ਥੋੜੀਆਂ ਐ ਤਮਮ ਉਨਸ਼ਕਲੇ ਵੋ Sochim, sochim bir yulmaganda qaranglar, gelam kerak emas ekanda. Qatki qilsa shu tikarib qolaveribdi. Masalan, yulgan sochni u tomonga qisiz qaytib olish kerak-ku, mana menda xuddi shunaqa mana. Chiqitga qilishim shart. Ustirura gelpil kerak emas. What? Ага, даже не близко. Бля, бумаза керек, ёки. Ага, ростам, маншлэ, шунага, макияж бусы, ман білмам. Болла, сабыр сила, юйлам, мэгэл. Жанна да президент муз айтты, фақат білім минет, минет бінен ерсілет. Соншын бізерам, хам оқ минет қылмыш керек. Мен тек минетті жақсы көретін адамман. Минеттің арқасында мен әзірге ешкім мен ешкім әкеліп маған бермеген бұл 4 миллион доллардан бізді минет минет қылып неше жылдық минетлермен пайда болады. Жаңада 4 миллион доллар үшін менді бұл үшін бәдім. Тілізірді көрсі. Мехнат дым алшы мекен. Мехнат депті. Мехнат. Фақат мехнат. Фух. Буква Р, это романтика, диди. Та соргали, ле? Такой утрусле, да, просто? Я скурен, козли, на мне, блин, на видео, или, а тут бруно, да, гильда. А нахай реакция была, он... Men miyam uchib qolsa kerak, tormoz bo'lib chicha bir sukunat saqlasa kerak miyam. Ovundim, axir men seni sog'indim, yig'lab biroz. Mana tuyg'ular tushdi, solo. Hamma ketdi yolg'izman solo. Hayotim bir xil uslommo, minor notalar men bilan qoldi. Ha, davay. Нет. Yaxshi ham otib tashladi, biz dalshi qiynalardik bo'lmasa. Bo'ldi, bu aka bilan birtijuga borilmas ekan narsa ichishga. Bu bilmayman bu. Yo, men hayronman. Бельмам, ханды много. Привет, малыш, привет. Что у тебя играет на наушниках? Потанцульки разные. Какие еще потанцульки? Ну, я просто готовлюсь к вокбалу, вот, и поэтому слушаю разные песни, чтобы придумывать разные заходы. А что за жанры танцев? Вог-фэм. Вог? Да. А ну давай, сможешь что-то исполнить сейчас? Да.
Привет, малыш, привет. Наступит день новый, мы будем покорять новые вершины горы. Друг мой, иди вперед и не сдавайся. Пусть за горами я, но не забывай я с тобой. You why? Altı yaş mı bu lan? Ya 5 yaş mı? Yo my. Ha, brat yürüsüz 28 ye girip. Mega. Ha, yürür ile bana PUBG'ni oyna vallahi. Hazım hazım. 2 3 gitti. Osmanlılar gözlettik konuna. Piyano. Yürekler yok onda bir sorur. Terlegendek en müşkül yolunu ahır bizini öldürdü garur. Bizge karşı cenk kıldı sana, başımızdan yoğuldu kollar. Kıştan aman çıkkandik ama bizini katil etti baharlar. Lekin var şunday küllerde biz uyuyamız ki, lekin bazen içimiz yonadı. Şu içimiz yonadı geller içinem, bitti kötü rakı. Bu student davri endi studentchilik. Bitta hamma qiliq qilinadi. Hamma narsa qilib ko'riladi, prikol qilinadi, короче. Mayli, studentchilik boshqa baribir. Studentchilikda общежитиеда yashasalaring vaysi boshqa hayot. Umuman. Yaqinda menimcha bizda ham anaqa Instagram blog bo'lsa kerak, bir TikTok blog bo'lib ketadi-yu. To'g'rimi? Agar bu tez aytishni ayta olsangiz, sizning nutqingiz anchagina yaxshi. Javob: Mening nutqim juda ham zo'r. Men siz bilan mashmashalashmoqchiman. Mashmashalashsangiz ham mashmashalashaman, mashmashalashmasangiz ham mashmashalashaman. Bu videoni yaqin tanishingizga yuborib qo'ying. Qani u ayta olarmikan? Nonnaxir. Otets. Agar bu tez aytishni ayta olsangiz, sizning nutqingiz anchagina yaxshi. Men siz bilan taskanitga olib qo'yib, tilni sepib chiqib ketdi aka. Men siz bilan mash to'xtaylaman, kesmayman-da zato. Hozir 2-3 marta trenirovka qolsa bo'ladi, sizlar ham trenirovka qilinglar. Men siz bilan mashmashalashmoqchi emas. Mashmashalashmoqchiman. Man tayyorman, qaranglar, qo'shiqni qo'yinglar, bit bo'lsin. Men siz bilan mashlamashmoqchiman, mashlamashmasangiz ham mashlamashmasman, mashlamash. Mani tilimi sepib chiqib ketdi lekin. Yo, qiynagan. Yodlab olsa-da, menimcha hech kim bitta deb ayta olmaydi. Hech kim. Anaqa reportyorlar bo'lsa, anaqa televizorda chiqadi-yu, jonli efirda ular chotki nutqi zo'r bo'lishi kerak-da, ekranda nima chiqsa chaqir-chuqur, chaqir-chuqur o'qib tashlash kerak, lekin bunga ham samnini ham bor. Qorabollarni hammasi xunuk bo'ladi, lekin bu Bu, iltimos, aka. Nima bu? Kiyim terlamaslik uchunmikim, no bu? Fint, bilmadim. Ya, Parij. Ton amour en suite à rite, je ne veux pas des jeux de chez Chanel, je ne veux pas.
Pavel Durov dedi. Pavlo deyip dedi. Pavlo iskeberli yaptı ağzı. Paris'e varıyordu. Kanat bu işti. Şu an Pavel Durov audio taşadı yaptı. De. Ya Paris'e de yaptı. How to eat pizza more than others. Kazamida. Pizza ana qanday qolganlardan ko'proq yesa bo'ladi. Oh, pizza vatta vatta. Ha, de, ze, cha. Tez tez bakça bakça bakça. 내가 진짜 신기한 거 보여줄 거야? 자바자바 치즈 늘어나는 거? 오! 오! 와! 와! 진짜 잘 늘어나죠, 이거? 잘 먹겠습니다! 코로나 마치가 들어오더라, 이게 말해, 세례자. 오오오오! 더 비자, 더 비자! 오! 와 이거 새우 피자 진짜 맛있겠다. 잠깐만 이거 뺄게 이거. 이거 빼고 와 근데 뭐 먹을 거야 이거? 뭐 이거 먹을래 이거? 와 새우 실한 거 봐 이거. 장난 아니지 이거? 진짜 맛있겠다 이거. 아! 이야 이 피자 맛 진짜. 감사합니다. 어우 나 이거 엄청 좋아하는데. 아 저 이거 엄청 좋아해요. 예. 예 감사합니다 감사합니다. 크리스알이드 하트 투리케 홀랜 Vaqt o'tib turganini spotlayman deyapti. Dokazatelstvo. Mana shu avtorskiy bor mana shu qo'shiqda va mana bitta biz o'qib bering. Tasvir qilib degan qo'shiq bor mana shu. Peter Pan'ga 71 yil bo'pti, chivo. 71 yil oldin Rapunzel 14 yil. Voy, Jolinoga 18 yil. Necha yosh bo'lgan ekanman? 26 bo'lsam, 8 yosh bo'lgan. Yema. Холодное сердце 11 yil. Русалочка 35 yil. Ashallay. Rashka 12 yil. Nemo 21 yil. Men 5 yosh bo'lgan ekanman chiqqanda. Shuni ko'rmaganman to'g'risi. Super Semeyka, wow. 20 yil. Ben Bambi, Bambi emasmi? Bambi mi? Bambi ishli. Lego, buni ko'rmagan ekanman. Shrek 23 yil. Pionami. Gatkiya 14 yil. Karol Lev 30 yil. Ashalay. Gapi. Shuncha vaqt o'tishini qaranglar ostidan. Yaqinda ko'rib yurardim mana shular. Sizlarda ham shunaqa ham YouTube ovqatlangani, reelslar tualetda o'tirgani, muzika yig'ishtiringanda. Toppa to'g'rilagan bori va YouTube hamisha ovqatlanayotganda YouTube turadi. Bir nima ko'riladi. Endi ikki ham endi tan olish kerak. O'zi yaxshi emas mana shu narsa. 150 ming dollar. Nasib Xudo xolisa oka odam qilgan ish odam qilib, mamut urib turgan bo'lsa, erishamiz. Siz ham bilan bir-birimizga va'da berib qo'yinglar, to'shda gelikda qachon ko'rishamiz? Xudo xolisa. Yotk. Jula jannatda bo'lsin. Zo'r. Zalga chiqish qiyin emas, zalga chiqayotganini aytmaslik qiyin. To'g'risi. To'g'ri. Juda qiyinda bu narsa zalga chiqib turgan aytmaslik. Hatto istoriya yoki kimgadir zalga chiqayotgan zal boshlaydi. Demaslik bu. Juda ham qiyin zalga chiqayotganini aytmaslik.
Men o'ylab ko'rdim, zalga chiqish kerak. Ha, hozir zalga chiqyapman. Yog'li yemayapman. Non yemayapman, faqat o't olan. Keyin o'ylab qoldim, nimaga kerak menga mana bunaqa, lekin ko'p yashab. Juda ham g'alati. Sport deydi, umringizni uzaytiradi. Xo'p, lekin o'sha uzayganini har kuni 3 soatdan zalda sarflayapman. Trenerga aytaman, xo'p, umrni uzaytirsa ham o'sha vaqtda baribir zalda sarflayapman-ku. Ma'no nima? Mirshakar deydi, sen tushunmaysan. Kasal bo'lib yashash bor. Sog'lom yashash bor. Hamma yog'ing og'rib-og'rib yashab yuravermaysan-ku. Aytdim, zalda ham og'riyapti. Shuncha zalat men. Zalga chiqish. Ana bahona eshitilayapti mana. Bo'ldi, vse. Bo'ldi, endi chiqmaymiz. Xuddi chiqib turganda gapirmay. Bir oy chiqdim mana, yo, bir oy emas, 3 oy, 4 oy chiqdim. Keyin orada oyog'imni qayirib olib, qop ketdi shu bilan. Chiqishim kerak. Sekundi sag'alaq. U makiyajsiz ham chiroylisan deganda deyapti. Bu mana bu o'zbek qiz mana bu Dinami, MC Dinami boshqa bir o'xshaydi. Voy yaxshi. Do'stlar, video mana shu yerda to'xtatishga qaror qildim. Nimaga buncha kam desalaring, oz-oz lekin tez-tez chiqarib turishga harakat qilaman endi. Nima deydi? Bir haftada oldin bitta video chiqsa, hozir endi o'zi 3-4 ta chiqib turgan. Qimoqchiman, qani nasib xudo xolisi. Promotorlar yaxshi bo'lsa, shuna qilaman. Agar bo'lmasa, skip yana bir haftada bitta yoki ikkitaga o'tib olamiz xudo xolisi. Videoni oxirigacha ko'rganlaringiz uchun katta rahmat. Sizlarni har doimdek IH bo'ldi. Like bosib, obuna bo'lish tugmasini bosishingizdan chiqarmanglar. Keyingi qism o'zi 2 kundan keyin chiqadi xudo xolisi. Hammani kutaman. Rahmat.